Assalomu alaykum, bizlarni kuzatib boruvchilar. Toshkent tumani, Insti mahallasimizda Toshmi postidan 3 km kirilar ekan. Ko'chalar asfalt qilingan, suv, svet, gazdan umuman muammo yo'q. Ko'chalar asfalt bo'lgan, kanalizatsiyasigacha bor. Hovli 3 sotuvli, 5 ta xonali, zalla tegi podval ekan. Uy shunaqa shikarli bilan qilingan. Gapiyor. Mashina quruvchini ko'paysin deb duo qilamiz. Ishini ustasi kirganimizda abo'ylar, eshiklar rangli shunaqa zo'r tanlangan. Kirganimizda katta koridor, o'ng qo'limiz kattagina oshxona ekan. Oynalar ham katta-katta qilingan, uylar yop-yorug' turibdi. Сразу bu yo kirish chap qo'lda zal. Zalayan ko'rasizlar, oynalar katta-katta chiroyli qilingan ekan. Lyustralar qo'yilgan, to'pli polda qilingan. Главный kirgan yilida avro boshqacha. O'ng qo'limizda общий санузел. Общий санузел ana hojatxonasi. Bu yog'imizda bitta детский xona. Yine bir adı, yine bitti xona, İspanya xona çizgen boladı. Peki bir oturadigan xona. Registre çırp koyup, toplu polu yok koyup, adına adına karası bularken. Hava alış için hovlu kollarına, çomalan zor kırarken. Yine bitti, bir adı, raditilskiyimiz borarken. İçi de düşü oy, homon tuvalet kılınken, raditilski xona. Like bosish unutmanglar, podpiska bo'lish unutmanglar. Xo'p, bu hovlimizdan bitta ikkita ekan, bittasini suv tugi xonalar sal kichkinaroq. Xonasi kichkinaroq, suv tugi bir xil. Narxi bittasiniki 130 ming, bunisi 135 ming so'ralyapti. Startiga kelishtirib beradigan joylari bor ekan. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar, olib kelib ko'rsatamiz, yo'qsa zaglatda berib baraka qilib kelib yashayverasizlar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi deb ko'rishguncha.